بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم محترم أهل الإسلام برادران إكرام hurmatli otaxon akaxonlar, xususan sohibi ihson, sohibi hayrat Zohidjon ukamizni boshchiliklarida barcha qavmi qarindosh, yor birodarlarni aziz mehmonlari. Mana bugun Allohning rahmati nozil bo'lib, xursandchilik ustiga xursandchilikni guvohi bo'lib, uzoq yaqinlardan xulus niyat bilan tashrifi qudum qilib, jamoat bo'lib yig'ilib turibmiz. Ilohim hammalarni ham bosib kelgan qadaminglarga hasanot savobi ajrlar yozib, ikkinchi bosgan qadamlarimiz bilib bilmay qilgan xatolarimizga, ma'siyatlarimizga kaforat bo'lishligini Alloh nasib etgan bo'lsin. Bu xursandchiligimizni boisi Janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan hadis borki, yaxshi niyat qilinglar. Yaxshi niyat qilishni o'zi bir savob. Uni amalga oshirish undan ham ortiqroq savob. Har bir insonning niyati farzandini kamolini ko'rish. O'g'illarimiz go'shangalarga kuyov bo'lsin, qizlarimizni o'zimiz qo'limiz bilan topshiraylik deb har bir ona duo qiladi, niyat qiladi. Yetganlar bor, yetmaganlar bor. Zohidjon ukamizni ancha yillardan beri qilgan duolari ijobat bo'lib, Alloh bergan ulug' ne'mat farzandi arjumanlari qizlarini turmushga uzatish, aqd nikoh marosimini sunnatga muvofiq e'lon qilish, mustaqil hayotga qadam qo'yayotgan yoshlarimizga jamoatda duosini olib berishlik maqsadida nikoh valimasini dasturxonini yozganlarning guvohi bo'lib turibmiz. Endi ikkinchi xursandchilik okalari Toyibjon birodarimiz umra safarlariga borib ibodatlarni ado etib, otalari Tohirjon akamiz uchun ham ibodatlarni qilib, sog' salomat kelganliklarini bir shukronasini birgalikda baham ko'rishlik maqsadida yozilgan dasturxon ekan. Bugungi qiladigan mav'izamiz muhtaram birodarlar, bu xonadonda qiz uzatilayotgan xonadon. Oramizda o'tirganlarning orasida erta-indin qiz uzataman, o'zim oq fotiha berib qo'lim bilan egasiga topshiraman degan otalar ko'p. Bugungi qiladigan mav'izamizning mavzusi fazl egalariga taqdim etish degan mavzu. Alloh rahmat qilsin allomai zamon ustozlarning ustozi Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ijodlaridan bu namuna. Ya'ni odamlarimizning o'rtasida bir gap borki, qizi borning nozi bor. Eshigingni taqillatib kelsin, kelmaguncha hisobmas. O'rtaga odam qo'yib kelsin, yalinib kelsin. Ana undan keyin berasanmi yo'qmi bir o'ylab ko'rasan degan gapni maslahat tariqasida beradiganlar ko'p. Qizi borning nozi bor degan gapni shariatga taalluqli joyi yo'q ekan. Bugungi mavzu ko'tarayotgan masala, agar bir insonning xonadonini bilsak, yaxshi xonadon, farzandini bilsak, yaxshi bola, kelajagi bor, iymonli, yaxshi bir ibodatli xonadon, odamlarning hurmatini qozongan xonadon, o'zimiz dalolat qilsak aybi yo'q ekan. Qizimiz bor, bir ko'ring. Jiyanlarda bor, qarindoshlarda bor, mahallada bor. Bir ko'ring deb dalolat qilinsa aybi yo'q. Lekin odamlarda noto'g'ri tushuncha borki, nima uchun falonchi o'zini qizini dalolat qildi? Biron bir aybi bormikin, nuqsoni bormikin degan noto'g'ri tushuncha bo'lish kerak emas ekan. Qoraga bunga bir dalil ko'rsating. Hujjat bormi deydigan savollarni berish mumkin. Bunga dalil muhtaram birodarlar, Payg'ambar
payg'ambarimizning davrlarida ham bo'lgan bu ishlar. Hazrati Umarning qizlari Hafsa onamiz turmushi dunyodan o'tgandan keyin otalarini xonadonlariga qaytib keldilar. Juda ko'p odamlar sovchi qo'ydi. Lekin Hazrati Umarning o'zlari birinchi bo'lib tashabbusni qo'lga olib Hazrati Usmonning huzuriga borgan ekanlar. Hazrati Usmon, Alloh sizdan rozi bo'lsin. O'sha payt Hazrati Usmonning ayollari dunyodan o'tgan payt payg'ambarimizning ikkita qizlariga, ya'ni birinchi ayollari ham Rasulullohning qizlari bo'lgan, ikkinchi ayollari ham Rasulullohning qizlari bo'lgan. Ular ketma-ket dunyodan o'tishdi. Shuning uchun ham Hazrati Usmon Zinnurayn degan nomni olganlar, ikki nur egasi. Rasulullohning xonadoniga ikki marotaba kuyov bo'lganlar. Payg'ambarimiz o'zlari aytgan ekanlar, Hazrati Usmon jonni berish, jonni olish Allohning ishi. Siz ayolingizdan judo bo'lsangiz, men farzandimdan judo bo'ldim. Lekin o'rtamizda hech bir yomonlik o'tgani yo'q. Jonim qo'lida bo'lgan zot, Allohning nomiga qasam ichib aytamanki, uchinchi qizimning boshi ochiq bo'lganda ikkilanmasdan sizni men kuyov qilgan bo'lardim degan ekanlar. Ya'ni muhtaram birodarlar, mana shunday bir holatda turganlarida borib aytdilarki, Hazrati Usmon, Alloh sizdan rozi bo'lsin, men roziman, Hafsani nikohingizga oling. Hazrati Usmon aytdilar, menga ijozat bering, men bir o'ylab ko'ray. Oradan 3-4 kun o'tgandan keyin uzrimni qabul qilasiz. Uylana olmas ekanman, sharoit shuni taqozo qildilar. Xafa bo'lganlari yo'q. Ikkinchi marotaba Abu Bakr Siddiqning huzuriga bordilar. Abu Bakr Siddiq, Alloh sizdan rozi bo'lsin, men roziman. Allohning irodasi, kuyovimiz Hafsani turmushi dunyodan o'tdi. Endi nikohingizga oling, men sizni o'zim tanlab keldim. Alloh uchun yaxshi ko'rib keldim. Abu Bakr Siddiq xo'pam deganlari yo'q, yo'g'am deganlari yo'q. Sukut saqlab qolganlaridan keyin og'irroq botdi bo'lgangiz. Xafa bo'lganday bo'ldilar. Endi bu sukunatning tagidagi hikmatni ko'ringki, oradan bir hafta o'tar o'tmas Hazrati Hafsa onamizga oxir zamon payg'ambari, jami payg'ambarlarning hatmi kunandasi bo'lgan sarvari koinot payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni o'zlari sovchi qo'ydilar, uylandilar. Endi bu jamoatga nima ibrat bo'ldi? Hozir sizlarga nima ibrat bo'ldi? Birinchi ibrat muhtaram birodarlar, Hazrati Umar o'ziga yarasha mavqega ega bo'lganlar. Dunyosi bo'lgan, amali bo'lgan, hurmati bo'lgan. Lekin shundoq odam ham yetgani yo'qki, qizi bor, nozi bor. Eshigimni taqillatib kelsin, o'ylab ko'raman deganlari yo'q. Alloh uchun yaxshi ko'rganlari uchun o'zlari borib taqillatib bordilar, dalolat qildilar. Uni dunyosi ham, amali ham, mansabi ham kerak emas. Uni iymoni, taqvosi, odobiga o'zlari xaridor bo'lib, eshigini taqillatganlarning o'zi bu birinchi ibrat. Ikkinchi ibrat muhtaram birodarlar, taklif bo'ldi. Hazrati Usmonga, Abu Bakr Siddiqqa o'zlarini orqaga tortishdi. Shariatda bir inson savdalashib turgan molning ustiga ikkinchi xaridor qo'shilmaydi. Sovchilik qilib turgan bo'lsangiz, boshqa sovchi ham kelib qo'shilmaydi shu ish oxiriga yetgunga qadar. Rasulullohning o'zlarini xaridor bo'lib turganliklarini bilganlari uchun Abu Bakr Siddiq, Hazrati Usmon o'zlarini orqaga tortib, nikohdan keyin kelib uzrlarini aytdilarki, bizning uzrimizni qabul qiling, Hazrati Umar, siz qalbingizni mevasini bizga taklif qildingiz, farzandingizni taklif qildingiz. Lekin Rasulullohning o'zlari xaridor bo'lganlaridan biz xabardor edik. Shuning uchun ham o'zimizni orqaga tortdik. Payg'ambarimizga bo'lgan hurmat, bir inson ko'zlab turgan xonadonga ikkinchi odamni suqilmasligi bu ibrat bo'lib turibdi. Uchinchi ibrat muhtaram birodarlar, endi siramiz. Xudo anda bo'layotganda ko'pincha ahamiyat beryapmiz boyligiga, otasini mansabiga, amaliga, solgan imoratiga e'tibor berib qiz beradigan bo'ldik, qiz oladigan bo'ldik. Lekin muhtaram birodarlar, bu birinchi o'rinda boylik emas, kelinni sepiga emas, kelinni dunyosiga emas, kelinni epiga, uni iymoniga, taqvosiga, odobiga ahamiyat beriladi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam
sahoba ikromlarning ishlarida turganlarida bir boy badavlat sahoba yonlaridan o'tib ketdi. Odamlarga qarab aytdilarki, shu odam to'g'risida nima deysizlar? Ha, bu boy odam. Gapirsa shu gapirsin. Buni gapini eshitishga arziydigan odam. Qizga xaridor bo'lsa qizni berish joiz bo'lgan odam degan gapni aytishdi. Oradan bir qancha muddat o'tgandan keyin ikkinchi sahoba o'tdi. Shu odam to'g'risida nima deysizlar? Bu endi kambag'al. Qo'lida dunyosi yo'q. 4 ta odamni chaqirib orzu havas qilolmaydi. Orzu havas yo'q. Boylik yo'q. Bir narsani manzur qila olmaydigan inson. Deganlardan keyin o'rnilardan turib aytdilar: "Ey birodarlar, men sizlarga bir gap aytaman, endi quloq solinglar. Bundan keyin odamlarning qadr-qiymatini boyligi bilan o'lchamang. Odamlarning qadr-qiymatini dunyosi bilan o'lchamang. Odamlarning qadr-qiymatini amali bilan, mansabi bilan o'lchamang. İnsanlarning qadr-qiymati iymoni bilan, taqvosi bilan, Allohga bo'lgan muhabbati bilan o'lchanadi. Birinchi o'tib ketgan iymoni zaif bo'lgan 1000 ta boydan keyin o'tgan iymonlik bitta kambag'al afzaldir. Shunda sahobalardan birlari keldi: "Xo'p, Allohning rasuli iymonidan rozimiz, xulqidan rozimiz, odobidan boshqa jihatiga rag'bat qila olmasak nima qilaylik? Nimasiga rag'bat qila olmaysiz? Qo'li kaltaligi bor, ko'nglimiz to'lmayapti." 3 marotaba takrorlagan ekanlar. Nikohlab ber. Nikohlab ber. Nikohlab ber. Kambag'al bo'lsa Alloh o'zini fazli bilan boy qiladi. Peshonasiga bersin degan gapni ko'p gapirasizlar. Ijarada o'tirdik degan gaplarni gapiradi otalarimiz. Uyimiz bo'lmagan, boshimizda vatan bo'lmagan. Bolalarimiz odamlarning xonadonida tug'ildi. Qornimiz to'yib non yemaganmiz, lekin oqibatimiz yaxshi edi. Iymon, oqibat, taqvo bor edi. Iymon bo'lsa, oqibat bo'lsa, dunyoni ham Xudo orqasidan o'zi berar ekan degan gaplarni gapirgan qancha insonlarni eshitganmiz. Shuning uchun ibrat bo'lsinki, muhtaram birodarlar, qizi bor, nozi bor degan gapni shariatga taalluqli joyi yo'q. Yaxshi bir insonlar bo'lsa dalolat qilinglar. Mahallalarimizda bor, ishxonalarimizda bor, qarindoshlarda bor. Qizlarimiz bor, o'zini juftini topolmayapti. Bolalarimiz bor, o'zini juftini topolmayapti. Dalolat qiladigan odamlar yo'q. Birov tanimaydiganlar bor. Alloh uchun bildirib qo'yinglar. Rasulullohning o'zlari ham sovchilik qilganlar, o'rtada yurganlar. Dalolat qilgan joylari bo'lgan. Shuning uchun dalolat qilishni shariatda aybi yo'q, muhtaram birodarlar. Qolaversa, mana bugun bir ota qizlarni sizlarning guvohliginglarda Alloh bergan omonatni egasiga topshiradi. Payg'ambarimizning davrlarida ham Oysha onamizning rivoyatlari borki, meni to'yim Madina-i Munavvarada bo'ldi. Onam Ummu Rummon qo'limdan yetaklab Rasulullohning huzuriga olib kirdilar. Ummu Rummon payg'ambarimizning qayinonalari, Hazrati Oysha onamizning onalari. Allohning rasuli men ahlisi huzuringizga olib keldim. Omonatni egasiga topshiryapman. O'rtaylarni xayr bilan jam qilsin, barakotli qilsin deb duo qilib chiqib ketdilar. 9 oy bir qizni bag'rida ko'tarib o'limni bo'yniga olar ekan, ona farzandni tug'ayotganda. Hayot bilan mamotni o'rtasida turar ekan. Kelinlarimiz, ayollarimiz tug'ruqxonaga ketayotganda rozi-rizolik so'rab ketishadi. O'limni bo'yniga olib ketadi. O'limni bo'yniga olib tuqqan farzandi, katta qilgan farzandi voyaga yetkazgandan keyin o'zga bir insonning qo'liga topshirayotganda onaning yuragini bir parchasi uzilib ketar ekan. Ya'ni onaning qilgan duosiga o'sha osmon eshigi ochilar ekan. Ona har qancha duo qilsa, nikoh kuni duo qabul bo'lar ekan. Otalarni ko'ramiz, nikoh o'qing qoraka deyishadi, nikoh o'qiymiz. Chiqib kelayotganimizda ota bola xayrlashayotgan hayajonli bir daqiqalar bo'ladi. O'sha paytda otalarni ham tilaylanmay qoladigan joyi bor. Otani ham yuragini parchasi uzilib ketadi, otani qalbi eriydi, ko'ziga yosh quyilib keladi. Ota duo qilsa, otani duosi o'sha kuni qabul. Osmon eshigi ochiladi. Farzandiga tilay bildirsa, tilaylari ijobat. Otalar chiroyli duo qilib kuzatinglar, boshinglardan o'tgan
qizinglar chiqib ketayotganda qanday yig'lab kuzatgansizlar. Qalb yig'laydi, yurak yig'laydi, tosh bo'lgan yuraklar eriydi. Ota duo qilsa duo qabul bo'ladi. Bugun sizlarni o'tirishinglardan maqsad osh uchun kelganinglar yo'q, non uchun kelganinglar yo'q. Duo qilamiz deb keldinglar. Qiz uzatgan otalar o'tiribdi, o'g'il uylantirganlar o'tirishibdi. Sizlarning duoinglardan umidvor xonadon egalari. Sizlar duo qilganinglarda farishtalar amin deb turadi. Sayyor farishtalar tepamizda turadi. Farishtalarning ominiga tushgan duolar osmon falakka ko'tarilib, yaratganning dargohida qabul bo'lar ekan. Shuning uchun har qancha duo qilsak arziydigan kun. Mavizamni muxtasar qilar ekanman. Hammanglardan uzr so'rayman. Yoshi ulug' otaxonlar, qadami Allohning baytiga yetgan hojilar, ilmda bizdan peshqadam olimlar o'tirgan bo'lsa, bandachilik bilan biron bir xatoga yo'l qo'ygan bo'lsam, uzrimni qabul qilinglar. Mani da'vatim doshqozonda damlangan osh, sizlarni shu yerda o'tirishinglar, hofizlarimizni xonishi bu yurtda tinchligini sharofati. Yurtda tinchlik bo'lganligi uchun bugun diydor ko'rishdik. Xotirjamlik bo'lganligi uchun osh berilyapti.